Instagram reelslarini kuzata turib, ajoyib she'rga ko'zim tushib qoldi. Chuqur ma'nolarini o'zida aks etgan juda ajoyib she'r ekan. Albatta bu ustozimiz Bobur Bobomurod qalamlariga mansub she'r. Ushbu she'rga ozgina qo'shimchalar kiritdim. Shuni hozir e'tiborlaringizga havola qilamiz. Lafzi yo'qqa bermoq kerak chap. Lafz bo'lmasa dunyo qulardi. Agar gapda bo'lganida gap, o'rmon shoxi to'ti bo'lardi. O'z manfaatin ustun bilganda, ayyor tulki tilda yurardi. O'rmon shoxi arslon jim turib, o'z ustidan o'zi kulardi. Chuqur ma'no bir ikki jumla, tushunganlari tushunib yetdi. Man-man degan dunyo hollari shu bir hovuch tuproqqa ketdi.